ana endi hozir bir qancha mashqlarni ko'rib chiqamiz demak biz hozir nima qilishimiz kerak bizada bir qancha vektorlar berilgan ekan mana mana shu vektorlarni bir biriga qo'shishimiz kerak ekan demak guruhlash qoidasiga ko'ra biz xohlasak birinchi bo'lib m vektor bilan n vektorni yig'indisini olib keyin k vektor qo'shishimiz mumkin xohlasak aksincha qilishimiz mumkin m vektorni demak oldimizga biza n va larni qo'shib keyin m vektor qo'shishimiz mumkin bundan yig'indi o'zgarmaydi tushunarliga kelinglar mana m vektorga birinchi bo'lib n vektorni qo'shamiz qo'shadigan koša bo'lsak bizda mana quyidagi vektor hosil bo'ladi tushunarliga demak agar mana ma shu vektorga hozir endi k vektorni qo'shadigan bo'lsak yig'indimiz o'shanda mana quyidagi vektorga teng bo'ladi tushunarliga demak dastlabki vektorimizni boshi hamda ikkinchi vektorimizni oxiri bo'ladi mana shu bizda m vektor plus n vektor plus k vektorga teng bo'ladi endi keyingisiga qaraymiz Bizda d vektor v y vektor berilgan ekan demak mana bu d vektorga ye vektor qo'shadigan bo'lsak birinchi vektorni oxiriga ikkinchi vektor boshini qo'yamiz o'shanda bizda nima hosil bo'ladi uchinchi vektor hosil bo'ladi ya'ni birinchi vektorimizni boshi bilan ikkinchi vektorimizni oxiriga teng bo'lgan vektor hosil bo'ladi mana shu qizil rangda berilgan vektor demak d vektor plyus y vektorga teng bo'ladi tushunarligi demak biza dastlabki d vektorimizni hozir qisqartirgan bo'ldik mana shu d vektorimizdan biz ye ga teng bo'lgan bo'lagini ayirib tashladik chunki ular qarama qarshi bo'lgani uchun uh, ayirib tashladik o'shanda bizda yangi vektor hosil bo'ldi tushunarliga mana endi ikkinchi misolga qaraymiz a b rom berilgan ekan mana mana shu rombda a d, kesonzani uzunligi 20 santimetr hamda b d kesonzani uzunligi yigirma to'rt santimetrga teng ekan a diagonallarning kesishish nuqtasi hamda mana bu AD vektor plyus a b minus b minus a b uzunligini topishimiz kerak ekan AD vektor berilgan demak AD vektor quyidagi ko'rinishga ega to'g'rimi mana boshi oxiri bu bizning AD vektorimiz keyin bizda AB vektor bor ekan Mana mana bu a b vektorimiz ekan buni ham darhol yozib qo'yamiz bundan tashqari b s vektorimiz bor ekan b s vektorimiz quyidagi ko'rinishga ega hamda biza mana a b vektori bor ekan mana a b vektorimizni ham quyidagicha mana chizdik a d vektorimizni uzunligi ga teng ekan ya'ni uni absolyut qiymati to'g'rimi uni uzunligi nechchiga teng ekan yigirma santimetrga teng ekan yo'nalishini biz bilmaymiz u tepaga e, qarab ketyapti pastga qarab lekin bizga vektor berilgani uchun demak biz bilamiz u quyidagi ko'rinishga ega demak mana shu a d kes uzunligi yigirma santimetrga teng ekan keyingisi BD d kesmamizni uzunligini qaraydigan bo'lsak ya'ni mana bu BD vektorimizni agar oladigan bo'lsak uni absolyut qiymati ya'ni mana shu vektorimizning uzunligi nechiga teng bo'ladi 24 to'rt santimetrga teng bo'ladi kelinglar mana AD vektoriga hozir AB vektorini qo'shishdan boshlaymiz demak agar qo'shadigan bo'lsak AD vektoriga AB vektorini qo'shadigan bo'lsak mana bizda AD vektor berilgan hamda AB vektor berilgan to'g'rimi demak manbu a vektorini biz hozir parallel ko'chirish xossasiga ko'ra quyidagi joyga olib kelsak bo'ladi ya'ni s demak vektoriga ustma ust qo'ysak bo'ladi to'g'rimi demak o'shanda bizada ad qo'shilgan a b vektori hosil bo'ladi ikkita vektorlarimizni qo'shadigan bo'lsak bizada mana bu a s vektori hosil bo'ladi ya'ni parallelogram xossasiga ko'ra ikita agar vektorlarni qo'shadigan bo'lsak bizda katta diagonal hosil bo'ladi buni yozib qo'yamiz demak bizda AC vektor hosil bo'ldi ana endi keyingisiga qaraymiz mana bu minus b minus o ni biz nima deb yozsak bo'ladi mana shu kelinglar hozir mana shu modul ichidagi har bitta xadlarimizni hozir ko'rinishini ozgina o'zgartiramiz ya'ni minus qavsdan tashqariga chiqarib yuboradigan bo'lsak bizda qavs ichida BC vektor plyus o vektor hosil bo'ladi demak bizda mana bu AB vektor berilgan to'g'rimi Mana shu AB vektor agar hozir parallel ko'chirish hisobiga ya'ni b s ga agar qo'shadigan bo'lsak u taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi to'g'rimi ya'ni biza manama bu hozir mana bu o b vektorimizni demak boshlanish nuqtasini b s vektorini oxirgi nuqtasiga usmos qo'ydik to'g'rimi o'shanda bizada mana mana bu o b vektori hosil bo'lgan bo'ladi nuqtalari mana bu yerdaa nuqtasi bo'ladi bu yerda b nuqtasi bo'ladi to'g'rimi demak o nuqtasi s nuqtasiga usmos ust tushgan hamda mana b nuqtani kelaylik mana hozir boshqacha nuqta bilan agar ataydigan bo'lsak adashib ketmaslik uchun l nuqta deydigan bo'lsak bizda b l vektori hosil bo'ladi to'g'rimi chunki b b deb atasak adashib ketishimiz mumkinku o'shaning uchun mana kelaylik hozircha l deb atab turamiz demak bizada mana mana bu b l vektori hosil bo'ldi ya'ni biz nima qildik mana bu b vektoriga vektorga vektoriga s vektorini qo'shdik demak mana shu s vektorimiz o'zi aslida nechiga teng qaysiniga teng mana mana bu ob vektoriga teng to'g'rimi biz parallel ko'chirish yordamida uni tepaga ko'chirib yozdik o'shanda bizda demak mana bl l vektori hosil bo'ldi ya'ni birinchi vektorimizni dastlabki nuqtasi hamda ikkinchi vektorimizni oxirgi nuqtasi mana bizda bl l vektori hosil bo'ldi demak mana shu b OB plus o ni biza demak kelaylik hozircha b l vektor deb atab turamiz demak birinchi yig'indi biza nechchiga teng edi a d vektori a b vektoriga qo'shganimiz uchun bizada katta diagonal hosil bo'lgan to'g'rimi uni biza a s vektori deb atagandik demak mana shu a s vektordan hozir biza mana shu b l vektorni ayirib tashlashimiz kerak to'g'rimi demak ayirish bu nima degani bu degani mana mana shu demak qarama qarshi yo'nalgan b l vektorini qo'shishimiz kerak degani to'g'rimi demak bizani b l vektorimiz quyidagi ko'rinishga ega agar uni qarama qarshisini topmoqchi bo'lsak unda nima nmaqilishmzk unda yo'nalishini o'zgartirishimiz kerak to'g'rimi o'shanda bizada vektorimiz quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni bizani BL vektorimiz demak minus l vektoriga teng bo'ldi to'g'rimi demak uni yo'nalishini o'zgartirdik mana mana bu vektorimiz demak bizada de hosil bo'lgan qarama qarshi vektor bo'ldi demak mana AC vektorimizga hozir biz demak manfiy BL ni qo'shadigan bo'lsak mana ikkita vektorlarni agar ayiradigan bo'lsak bizda a o vektori hosil bo'lgan bo'ladi ana endi mana shu a o vektorini absolyut qiymatini topishimiz kerak uzunligini topishimiz kerak to'g'rimi agar mana bu agar qaraydigan bo'lsak hozir bizda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lgan to'g'rimi mana mana shu agar to'g'ri burchakli uchburchagimizni yasaydigan bo'lsak u quyidagi ko'rinishga ega to'g'rimi? Mana bizda o nuqtasi bor d hamda a nuqtalari bor m demak biz bilamiz rombimizni diagonallari 90 gradusli burchak ostida kesishadi demak bizga nima berilgan bizada mana bu a d qiymat berilgan a d qiymati nechaga teng ekan mana bu gipotenuzamiz uzunligi 20 ga teng ekan bundan tashqari mana bu b d diagonal uzunligi 24 ga teng ekan demak parallelogram diagonallar kesish nuqtasi teng ikkiga bo'linadi ya'ni b a kesmamiz o d kesmamizga teng demak o d kesi o'shanda 24 to'rt yarmga teng bo'ladi bu o'n ikkiga teng ekan aa mana mana bu demak ikkinchi katitimizni qiymatini topishimiz uchun nima qilishimiz kerak bizar pifagor teoremasidan foydalanishimiz kerak to'g'rimi o'shanda u nechiga teng bo'ladi 20 kvadrat minus 12 kvadratga teng bo'ladi demak o'shanda nechiga teng bo'ladi mana 400 dan agar hozir bir yuz ayirib tashlaydigan bo'lsak bizda kvadrat ildiz ostida 256 hosil bo'ladi 256 dan kvadrat ildiz nechchi chiqadi o'n olti chiqadi to'g'rimi demak mana bu oa kesimimizni absolut qiymati o'shan nechiga teng bo'ladi o'n olti santimetrga teng bo'ladi tushunarlia darsimiz nihoyasiga yetdi e'tiboringlar uchun rahmat endi keyingi dars ko'rishguncha xayr